Assalomu alaykum aziz tinglovchilar. Bugungi darsimiz tirnoq kasalliklari va patologiyasi. Tirnoq plastinkasi kasallanganda uning rangi va tuzilishida muammoli o'zgarishlar paydo bo'ladi. Quyida tirnoqlarda uchraydigan kasalliklar bilan tanishib chiqamiz. Pigment anomaliyasi. Ushbu kasallikning belgilari quyidagicha bo'lishi mumkin. Tirnoq plastinkasida oq, sariq, qizil, ko'k dog'lar paydo bo'ladi. Tirnoq plastinkasining rangi o'zgarishiga jigar, yurak, endokrin tizimdagi kasalliklar sabab bo'lishi mumkin. Shuningdek, antibiotik va boshqa dorilarning qo'llanilishida ham tirnoq plastinkasining rangi o'zgarishi kuzatilgan. Onikomikoz. Mikoz bu zamburug'lar sabab kelib chiqadigan kasallik. Bu kasallik albatta yuqumli hisoblanadi. Tirnoq kasalligi kasallanganda rangi o'zgaradi, mo'rtlashib, sinib boshlaydi va tirnoq yuzasida chiziqlar paydo bo'ladi. Kasallik belgilari o'zini namoyon qilganda, uni o'zingizcha davolashga urinmang, balki mutaxassisga murojaat qiling. Tirnoq zamburug'ini davolashdan ko'ra, gigiyena qoidalariga rioya qilgan holda uning oldini olish ma'qul. Psoriaz. Psoriaz kasalligining kelib chiqishi ikkita sabab bo'lishi mumkin. Birinchisi genetik moyillik va ikkinchisi immun tizimidagi muammolar. Psoriaz yuqumli kasallik emas. Kasallikning dastlabki bosqichlarida tirnoq yoqimsiz sariq tusga kiradi. Tirnoq plastinkasi o'zining tabiiy elastikligini yo'qotadi. Hatto tirnoq butunlay ko'chib chiqishi mumkin. Bu kasallikni davolash juda qiyin va uzoq vaqtni talab qiladi. Onikolizis. Onikolizis tirnoq plastinkasining distrofiyasi. Tirnoqning deformatsiyasi tirnoq ostidagi havo bo'lishining paydo bo'lishiga va tirnoq rangining xira sariq rangga o'zgarishiga olib keladi. Onikolizisning sababi sog'liq bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Ovqat hazm qilish tizimi, yurak, asab tizimini ham tekshirtirish tavsiya qilinadi. Kasallikka uzoq vaqt antibiotik qabul qilganligi ham sabab bo'lishi mumkin. Shuningdek, ishlab chiqarishdagi kimyoviy moddalar ta'siri yoki sifatsiz manikyur mahsulotlari ham bu kasallikni olib keladi. Panaritsi. Panaritsi bu tirnoq rulosi kasalligi hisoblanadi. Panaritsi bu tirnoq rulosi kasalligi bo'lib, ko'pincha tirnoqning texnik shikastlanishidan kelib chiqadigan kasallik bu. Manikyur uchun yuqori sifatli vositalardan foydalanishingiz manikyur jarayonini xavfsiz kechishini ta'minlaydi. Panaritsi tirnoq shikastlanishida tushadigan infeksiya natijasida kelib chiqadi. Yiring paydo bo'lgan taqdirda tirnoq plastinkasini olib tashlashga to'g'ri keladi. Tirnoq shikastlanishi odatda qo'l yoki oyoqdagi tirnoqlar shikastlanishi tufayli deformatsiyalashadi. Qattiq urilish ta'sirida tirnoq plastinkasi ostida qon ketishi tirnoq rangining qora rangga o'zgarishiga olib keladi. Bunday jarohatlar uchun maxsus davolash talab qilinmaydi. Shunchaki tirnoq tiklanishi uchun vaqt kerak bo'ladi. Tirnoqlarni davolash usuli kasallikning sabablariga va muayyan muammolarni hal qilishning an'anaviy usullariga bog'liq. Muammoni hal qilishning bir necha usuli mavjud. Mikoz yoki psoriaz bilan og'rigan bemorlarda shifokor kerakli testlarni o'tkazib, ularga dori-darmonlar buyuradi. Dori-darmonlardan tashqari shifokor tashqi foydalanish uchun ham dorilar buyuradi. Bu har xil kremlar yoki malham bo'lishi mumkin.
Afsuski, ba'zi hollarda tirnoq plastinkasini saqlab qolishning iloji bo'lmaydi. Jarrohlik amaliyotidan keyin shifokor bemorga reabilitatsiya muolajalarini buyuradi. Bugungi kunda nafaqat dekorativ funksiyalarga ega bo'lgan laklar, balki dorixonalarda sotiladigan laklarning ham ko'plab turlari mavjud. Shuni unutmaslik kerakki, ma'lum bir tirnoq kasalligini davolashda siz maxsus parhezga amal qilishingiz kerak. Masalan, mikozni davolashda xamirturush va shakarni o'z ichiga olgan taomlardan parhez qilishingiz kerak. Kasallikning oldini olish har qanday davolanishdan osonroqdir. Manikyur vaqtida zarur gigiyena talab qoidalariga rioya qilish, to'g'ri ovqatlanish va umumiy gigiyena sog'liq va jozibador tirnoqlar garovidir. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha omon bo'ling.